imkoniyati cheklangan insonlar uchun imkoniyatlar. Navbatdagi lavhamiz ham shu mavzuda. Noyironlarni ish bilan ta'minlaydigan muassasalar ko'p Amerikada. Masalan, oshxonalar. Filip Kif qilayotgan ish haqida faxrlanib gapiradi. Kartoshka to'g'rayman, ko'katlarni tozalayman, sabzar cheman, qalampir ham deydi u. Keri O'Brien esa pazanda. Bu mening orzum edi deydi u. Bir kun kelib, oshpaz bo'lmoqchiman, ota-onamni xursand qilaman deb yurardim. Notijoriy tashkilot ularni oshxona va restoranlarda ishlashga o'rgatadi. Alberto San Giorgio, kafening bosh menejeri. Har bir vazifani puxta egallashi uchun deydi u, 2-3 oy vaqt ajratamiz. Idish-tovoq yuvish, sabzavotlarni to'g'rash, maydalash, navbat bilan almashib ishlashadi. 4-5 yil. Amaliyotni bitirgach, boshqalar qatorida yana restoranda mehnat qilishi mumkin bu insonlar. Ishchilarning yoshi 22-dan 60-gacha. Soatiga 7,5 dollar maosh olishadi. Kasal bo'lgan yoki ta'tilga chiqqan vaqt uchun ham pul to'lanadi. Пол Миллер 6 yildan beri shu yerda oshpaz. Джон deb ishlashadi, deydi u. Kasbdoshlarimni yaxshi ko'raman. Topshiriqlarga qanchalik xavfsala bilan yondashishini aytsam ishonmaysiz. Boshida qiyin albatta, lekin uddalashadi. Fernando Rodriguez qadoqlashni o'rgatadi. Aslida men ulardan ko'proq narsa o'rgansam kerak, dedi bu ayol. Ishga atrofdagilarga munosabati juda iliq, ijobiy. Veronika Kif o'g'lidagi o'zgarishlarni ko'rib xursand. O'zini ancha bosib olgan o'g'lim hozir. Kayfiyati yaxshi, g'ayratga to'la. Hamkasblari bilan bo'lishni, muomala qilishni yoqtiradi. Richard Harrison bu kafedagi doimiy mijozlardan. Taomlari mazali, lekin bu yerga kelishiga boshqa sabab ham bor. Restoranning yondashuvi yoqadi menga, deydi u. Nogironlarni ishga olayotgani tahsinga sazovor. To'g'rash va qadoqlashni o'rganishdan tashqari, xodimlarda o'ziga ishonch hosil bo'ladi. Down sindromiga chalingan Jon Stevens kafeda 2008 yildan buyon ishlar ekan. Bu ish barcha orzularim ushalishiga olib keldi. Faqat oshpazlikda emas, boshqa sohalarda ham. Normal hayot kechirishim uchun menga qo'ldan kelgancha yordam berishyapti, dedi bu amerikalik. Stevens kelajakda aktyor bo'lmoqchi. Imkon berishsa, oshpazlik rolini ham boplab bajargan bo'lardim, deydi u.